Assalomu alaykum, assalomu alaykum, YouTube kanalimiz ashaddiy obunachilari. Bugungi kunga bir dona o'sha Boston akamizdan zo'rlardan ketdi Boston. Assalomu alaykum, obunachilar. Sizlar uchun cho'kkisida olib kelib qo'yganman, bari bunaqani ko'rmagansizlar. Zo'r variantdan kelgan, xudo xohlasa, like bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Sementalga chachishgan toza gibrid variantdan ha. Oyoq qo'li uzun variantdan kelgan. Xudo xohlasa, like bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Sigir qilaman deydiganlarga ham zo'r variantdan kelgan. Buni ma'lumotlar bilan tanishtiringchi, Boston. Buni bo'ylarini 95 ga olishaveradi. 95 ga olishaveradi, ha. Yosh oyliklari qanaqa buni? 6-7 oylik. 6-7 oylik atrofida. Bunaqa narx yer yuzida bo'lmaydi, yer shariga vizib. Yer sharg'a vizib. Xolasa, zo'r variantdan kelgan, bemalol like bosib, obuna bo'lib, yangi kanalga obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Xolasa, zo'r variantdan kelgan. Bir donadan like bosib turishaveradi, bosib. Like bosish, kommentariyaga "Otangga rahmat" deb kelsa, bari bunaqa mollar ko'pginadan qo'yaman. Narxni bor bomba qilib qo'yaman. Buni bo'pti, narxini nechi pul deyapsiz, Boston? 10 millionga berib yuboraman. 10 million so'mga beraverasiz. Telefon qilsa, xayriga o'tib berasizmi? Qayeriga o'tib beraman. Like bosib obuna bo'lganman desa, xayriga o'tib berasiz. Qayeriga o'tib beraman. Hozir zo'r variantdan kelgan. Bemalol like bosib, qo'llab-quvvatlab, ekrandan nomerlarga aloqa chiqaramiz. Dastlabki qaygacha bo'ladi, Boston? Tomi bo'lsa bo'ldi. Tomi bo'lsa bo'ldi. O'ylanmaydi. O'ylanmaydi. Ekrandan nomerlarga aloqa chiqish olsinmi? Aloqaga chiqish olsa. Hozir zo'r variantdan kelgan ekan. Bir donadan like bosib, yangi kanalga a'zo bo'lib, obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Zo'r variantdan kelgan. Xohlasa. Oq tumshuq variantdan ekan, Boston. Oq tumshuqda olib kelib qo'yganman. Quloqlarini turishini qarang, diring holatda turadigan variantdan kelgan. Bir donadan like bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Bugungi kunimiz 2027 2026 yil 27 iyun kuni. Ekrandan nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlar bir kun aytib keting, Boston. 94 502 15 62 telefon qilishaveradi. Hozir bemalol aloqaga chiqaverasizlar, shoshilib qolamiz.